Qarayli, 6-chapter boshlashdan oldin biz uyga vaysalarni bir tekshirib o'taylik. Yo'q, gap eshitadiganlar eshitishi yozilib qolinsin. Yozavering, aylagin. Ha, turasiz. O'zingizlarga qarayli. Turgan yaxshi. Hop, uyga esa qayerdan boshlanadi? Would you like'dan, to'g'rimi? Would you like that? Xo'sh, tekiga aytsa qildingizmi, qilmadingizmi? Qilganman. Anlaqmi? Ha. Qarangda. Parod qilib qo'ymangda. 100% masligi oxirgi ikkitasi qolganda, 45-46. O'shaqacha yetib olaylik chiqani. Nechidan boshlangan uyga esa? Oz. Ustor. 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 Ustorinchi mashq. 32. Hop. 34 bo'ladigan bo'lsa bir nima ekan? Birmi? I'd like. 2 like. Ali, siz ham javob bering. 3 I'd like. Nega? Nega? Nega ishlamadingiz? Sharoit yo'qmidi? Nega bayt yo'qmidi? Ishlamagan deyman. Tasvir. Kings. Stor like. Like. Beshni yoki like alt. 6 like, 7 like, 8 like. 9-10 like. 35. 35 has. I need to go work every day. I need to go to work every day bo'ladi. 2. I want to read book today. I want to read a book today. 3 to'xtang, Ali. Ali. Qaytadan eshitmadim. I like to sleep every day. Hop, tur. I want. Hop, 5. Hop, 6 xurishdagi. I don't want to play soccer. Qaytadan eshitilmadi yaxshi. I don't want to play soccer. Soccer. Hop, 7. Do you like to play tennis? Do you like to play tennis? 8. Ali. Nega hammasi sleep? Yana. Yana. Hozir. Yana. Listen'dan boshqa verb, play'dan boshqa verb, so'z verb yo'qmi? Misol. A cup of coffee. 9.
t-shirt. 10. Bitti. Ne mi bo'ladi qarang? Anna dos. Yo'q. Anna. Would you like to? Keyin nima? Keyin nima dediz? Sevim. En tercüme akıyım. Ama bir söz üç. Anna, sen yoktırasan mı? Çömeleştini akşam. Oxlaysan mı? Albatta. Doğrusu az. What would you like to drink deyişimiz mümkün. Drink this evening. What would you like to drink this evening? Bu akşam içkenimi haklaysan. Okay, what would you like to play this evening? Bu akşam oynaş, nemi oynaştın haklaysan. What would you like to listen this evening? Nemi eşitişini haklaysan bu akşam. Bizge what degan söz yordamga keladi. Tushundingiz mi? Keyingi mashq qildamiz. Keyingi mashq bizda nima edi? Nechi? Nechi keyingi mashq? Otuz yetti nima qilish kerak edi? 37 ni 10-chi gapdan boshlab xurishdagi o'qing. John is making dinner. He's cooked dinner in the kitchen. He is cook the kitchen. Ali, siz o'qing shu gapni. Ha. Beta, he is in the kitchen. Desagam bu ham to'g'ri va yana he o'zi bunaqa bo'lish kerakda. John is making dinner. He is. Hop, bu yerda nima verblar bor bizda qo'ysak bo'ladigan? Cook bor ekan, make dinner o'zi qo'yildi. He is testing food in the kitchen bo'ladi. Nima qilyapti? Ovqat tatib ko'ryapti. To'g'rimi? Mana tatib ko'ryapti. He is testing food in the kitchen. Tushundingiz mi? Ikkitalar ham. 11. Qurishdagi. There is a pot on the stove. On the stove. Hop. Hop, gap tarjima qilingchi. U gaz plitasining tepasida lagan turibdi likopcha. Qozon. Qozon turibdi. Hop, to'g'ri. 12. Nima?
The stuff is beside the refrigerator. Beside nima bizda? Yonida. Yonida yoki bo'lmasa men nima qo'llasak bo'lardi? Ali beside o'rniga. Near yoki next to to'g'ri 13. Ali. Grocery nima bizda? Ro'yxat. Oziq-ovqatlar. Ham produktida. Ha. Qaraylar, davom etamiz o'quvchilar. Hop. Grocery list shunda mana aytdagi ro'yxatni nazarda tutilyapti. Hop, siz nima dedingiz bunga? Ali? Next to 10 bo'lish. 10 bo'lsa biz ustida degan ma'noni tushunamiz. Xo'p. In front of the refrigerator. Oldida. Oldida turibdi-yu. Endi 14. John needs to go to the grocery store. To'g'ri. Nega go bo'ldi? Chunki u uje borib mana shu ro'yxatdagi narsalarni borib olib kelish kerak. 15 Ali. Nega to demadilarmi? Go to dedim. Go John to the grocery store. Needs to go to the grocery store bo'ladi. To go. Mana shaklda bo'lsa to'g'ri. Bu qolgan shakli xato. 15. Hop, kengiz. 15. A salt shaker and a pepper shaker. Shaker. Ha, a pepper shaker are on the stove. On the stove. En gap tarjima qilinchi urushdagi. Tuz. Shaker nima bizda? Qalinishdi. Mana shake o'zi bizda qimirlatmoq deganidan silkitmoq. O'sha tuz ham, murch ham mana silkitib tushiriladi-yu. O'shanga nisbatan silkitib soch nima deydi? Silkitib tushiriladigan idish nazarda tutilinadi-da ingliz tilida. Shaker. Tuzdon va muruchdon. Tuz va qalampir plitka ustida turibdi. To'g'ri, gaz plita ustida turibdi. Xo'p, 16 ali. On top of the stove. Topa to'g'ri. Kings. In the refrigerator. To'g'ri aytdingiz. Xo'p, umid qilamanki bularni ham qilgansizlar. Xo'p, bitta sinab ko'raylik. Sofa nima qurishdagi? Sofa? Divanku? Divan. Fish bolo, Ali. Ha. Tajima qilib, maza qilib. Ha.
Odan mısınız? Ben bu fish bubble değil adı. Flur kuruştaki. Flur? Pol. Pol. Living room. Açış konası. Living. Living room. Hı? Hop, zal. Mehmonxona, doğru. Kengis. Rag nima bizda? Sholcha. Calendar. Calendar. Arrow. Arrow bizda. Oq. Strelka degan ma'noni beradi va oq degan ma'nosi ham bor. Kings. Wall. Wall. Devor. Xurishdagi draw a picture. Rasm chizmoq. Rasm chizmoq. Picture of a mountain. Tog'lar rasmi. To'g'ri. Doğru, doğru, doğru. Abi, refrigerator ne meyken şimdi? Hala demeyik. Okay. Kimdir ge? Ha? Abdülhamid. Paper de koyun. O şey, kağız bölge mi? Ha? Kağız bölge. Bana ette bir parça kağız yaz atıyor. Kimdir nomerine yok ki yenene manadır. Yana davom etamiz. Dream about to atmaydi. Shim ko'rib chiqdilam. Bir-bir haqida. Dream degan nima degan xurishdagi o'zi? Hayol surish, tush. Tush. Xo'p, lekin dream bizda ot bo'lib kelsa, fe'l bo'lib kelganda ham ot bo'lib kelganda ham tush va tush ko'rmoq degan ma'nosi bor. Lekin bundan tashqari dream orzu degan ma'nosi ham bor. Dream about something or someone. Nimadir haqida orzu qilish yoki kimdir haqida orzu qilish degan ma'noni beradi. Pillow nima bizda? Bilmadim, pillow. Yostiq. Ha, yostiq edi, esdan chiqdi. Mana. Bular bir-birini tushida ko'rishyapti. Married nima? Turmush qurgan. Turmush qurgan. 43 ko'ramiz. 2 ga nima bo'ldi? Nega? Isbotlang. To'g'ri. Topator. Kings. Uchtaga Kings. 3ga B. 3ga B. Nega? Do you like a cup of tea bo'ladi? Xo'p, nega? Tarjima qiling gapingizni. Choy ichishni yoqtirasanmi? Choy ichishni yoqtirasanmi deyapti. Yes, thank you. Ha, rahmat deb javob beryapti. Teskari gapda. Qanaqa teskari gap? Would you like bo'lar ekan bunda? Ali, siz nima deb o'ylaysiz? Of course, would you like bo'ladi? Ya'ni choy ichishni xohlaysanmi deb savol beryapti. Ha, rahmat. Ha, xohlayman deganday ma'no beryapti. Tushundingizmi, qurishdagi? Tushunarli.
Şimdi bu sözü devam etmemiz. Torriyem size ayetin. Torriyası ar. There are 20 disks in this room. Of course you are right, Kings. 5. Ali. In the front of bo'ladimi? In front of bo'ladimi? Nega? Pilot, ya'ni kim nima bu so'z tarjimasi? Uchuvchi. Uchuvchilar in the front of an airplane, ya'ni ichida oldi ichki tarafning oldi qismida o'tiradi. Dot. You are right. Kings. Xushdagi. Oltiga A bo'lgan. Nega? I live in 66 number 4th Avenue. 4th Avenue. Xo'p, nega in bo'ldi? Nega 10 bo'lmadi? Da, yashayman bo'lyapti-mi? Xo'sh, biz inni 10 ni et qachon qo'llardik? 10 aniq bo'lganda yashash manzili o'shanda. Bitta noaniqmi? Bittayam aniq. 10 bo'ladi-da bittayam. Yo, siz in dedizmi? Inni isbotlang. 10 dedizmi? 10 ni isbotlang. Et deganingiz et isbotlardingiz. Ha? Indi belgilaganman, noto'g'ri ekan-da. Nimaga asoslanib noto'g'ri deyapsiz? 10 bo'ladi-da, aniq bo'lib turibdi-ku manzili, yashash manzili. Nega et bo'lmaydi? Et bo'lsa boshqa narsa bo'ladi. Nima bo'ladi? Adresini aytyapti-ku, masalan 66 nomer deb. Shuncha 10 bo'ladi. Ali, siz nima deb o'ylaysiz? Of course et bo'ladi. Urushda aka. Bizda to'liq bo'lsa et qo'yilnadi. Street nomini o'zi berilganda 10 bo'lardi. 7 urushda aka yana sizga. Yettiga a. The students don't want to do their homework. Don't want to do their homework. Mamma nima bizda? Xohlamoq. Xo'p, nima? Qanaqa so'z turkumi? Xohlashmaydi bo'ladi. Xo'p, bu qanaqa so'z turkumi deyapti? Bu fe'l bu. Fe'l. Abuch. Bu ham fe'l. Bu ham fe'l. O'rtada bir kez urushib qolmasmidi bular? S bo'ladi unda bu ham. S bo'ladi. 8 xurushdagi yana sizga. 8. Siz qildizmi yoki taxmin aytasizmi javoblarni? Yo, men yozganman hammasini. 8 ga sini belgilaganman. S isbotlang. Is there a TV in Jenny's bedroom? Jenny's bedroom. Hop, nega ar bo'lmadi? Nega zer bo'lmadi? Bir kishi bo'lganda is bo'ladi. Bir kishi bo'lganda ar chiqib ketdi o'z-o'zidan. Endi nega zer bo'lmadi-yu? Is zer bo'ldi. Savol shakli-yu. Hop, savol shakli. Agar bizda mayli, boshqa variant qo'ymaymiz. Sizniki oxiri to'g'ri chiqdi. Buni ham qilgansizlar degan umiddaman. 9-chi gapni Ali menga o'qing-chi.
Ha. Hop. Hata var mı? Neye? Neye taşıp gitesiz? Neye bilmişsiniz? Eşeğe belirlenmem mi? Bana belli. Kimden şu davuş ki o attı? Karaga davuş. Şam olmayı, nemandır iştirlenişi mi? Nedir? Noadati tavuşla. Hopper tur berilgan-a? Ha. Eshitdingizmi Ali? İki quloqlaringiz katta eshik ochiqmi? Keyin. Nega sheriklaringizdan so'ramadingiz? Nega? Şarmanda. Düşündünüz mü? Hoşçakalın, siz 5 yıl okuyun ki. Mr. Rice would like to have a cup of tea. Hop, nega would like bo'ldi? Would likes bo'lmadi. Bizda rice birlikda edi. Birlikda bo'lsa s bo'ladi. O'shani siz menga javob beringiz, bo'ladimi yo'qmi? Mendan so'ramasdan. Men seni ko'rmadim. Vul vul bo'ladi. Mana siz turibdi-yu. O'sha o'chirib tashlaymiz. Shunda gap to'g'ri bo'lsa kerak. Nega o'chirib tashlaymiz? Shuni isbotlang. Birlik bo'lgan uchun. Birlik? Hmm. Birlik bo'lsa biz qaytam es qo'shmasmidik? Xurjishdagi qanaqa bo'ladi unda? Bittasiga qo'shilmaydi. Mr. Rice would likes to have a cup of tea. Xo'p, Ali siz nima deb o'ylaysiz? Would likes bo'ladi mı yoki would likes bo'ladi mı? Hozir to'xtab turinglar, notif zaryadkasi tugab qoldi.
Hop, qatı toxtadik. S bo'lmaydi shunda. Would like bo'ladi, tamam bo'ladi. Would like bo'ladi, tamam. Negaki biz would like har doim o'zini shaklda keladi deb o'tdik. Yo'q. Hech nima, hech qachon, hech qanday es olmaydi. Would like o'zida. Hop. Yana bitta misol. 8 daqiqa qo'yinchi. O'shdagi Ali janoblar qilmaganlar bormi? Ali sizdan so'ramadim. Ichingizda o'qing. O'shdagi javob kutmoqdaman. O'zi 44 qildingizmi? 44 qilingan, 8 qilinmagan. Nega 8 qilinmagan? Yo, 5 gacha 44 mening. 5 gacha. 3 chiqib. 3 mi? Hozir. Shut up everyone except Hush bro. I'd like to see a movie tonight. Doğru. Ne qolgan qilmadingiz kurishdagi? Yo'sha 8 ga tushunmaganman-da, nega? Ali qila olasizmi qingchi? Nega? Yana. I like to leave now about you. Endi to'g'ri bo'ldi. Chunki bizda ikkita verb birdaniga bunday kelmaydi va present simple'da am qatnashmaydi. 45 qilmagansiz kurshtaga, to'g'rimi? Yo'q, 46 ham. Nega? Tushunmadim shularga. Nimasiga tushunmadingiz? Mana 46-ning birinchi gap. Zeb avval tanish bo'ling rasm bilan. Rasmda mana tasvirlangan The Baby dot. The Baby'ning ismi Bobby ekan. Bobby baby kim? Qani baby eng kichkinasi? Bizda eng kichkina odam manimcha man bu. Yo'q. Shu eng kichkinasi. Undan keyingisi Davtur dot. Davtur bizda nima? Qiz bola. Qiz bola mana Davtur. Ismi Elena ekan. Keyingisi Son. Son bizda nima? O'g'il. O'g'il. Manimcha o'g'il mana bu. Manimcha otasi gazeta o'qiyapti-yu bu yerda. Demek ben bu oğul eken. Benim bu otay eken. Endi onası benim. Kettim, kul pürüpsüle. Bört kanımsa da. Bört bizde mene. Mouse mene. Tanış olduk resim bilen. Tanış olduk ki şatırlatıp koyup gitmeyeyim zamanımızda simiyiz. Are at home. Smithler uyda. Yani Smithler oilasi uyda dot. It is evening. Hozir kechki payt. Endi Paul on the sofa dot. Yani rasmda tasvirlanishi bo'yicha Paul ismli shaxs sofada, yani sofa bizda nimaligini bilib olishimiz kerak avvalo. Sofa bizda divan. Divanda o'tirgan odam Paul ekan. Endi qachon o'tiribdi degan savolni biz o'zimizga o'zimiz berishimiz kerak. Ya'ni hozir evening ekan, ular hammasi uyda ekan.
Demek bu yam hazır oturgan bo'ladi. Shuning uchun Paul is sitting bo'ladi. Sitting. To'g'rimi? To'g'ri. Endi keyingisi. Hozir o'tirgan bo'lsa, undan keyingi gap уже o'qiyapti degan ham narsa o'qiyapti. Endi bu yoqda ham hozir bo'yapti. Is harflar yaxshi chizilmoqdi. Bunisiga aqlim misli. Hop, he is reading a newspaper. Hop, xuddi shunaqa qilib ketish kerak edi, bo'ldi. Yo, bo'lmaydi, 45-chi. 45. 45 tepa deganmi-da? 45. Complete this sentence with your oven. Words. Dot. Use your own words. Hop, birinchisi need. Dot. I need nima desak bo'ladi? I need money. Money. Because I want to travel bo'ladi yoki bo'lmasam to buy a new car. Xolos tushundinglar? Yo'q, hozirlamadi. O'zingiz so'zingizni qo'yib, o'zingizdan kelib chiqib gapirasiz kerak edi. I need. Need'dan keyin biz verb qo'ysak, qanaqa qo'llanishni o'tgan bo'lsak, because so'zining tarjimasini bilsangiz, undan keyin qanaqa qilib gap tuzishni bilsangiz, o'tgan darslarda gap tuzishni o'rgatgan bo'lsam, yana nima qiyinlik qildi? Mana yana misol uchun keyingi gap. I want. Men xohlayman. Endi bu o'z-o'zida nima kelish mumkin? Nima degan so'z kelish mumkin? Siz nimani xohlaysiz? O'shani yozardingiz bu yoqqa. Endi bu yoqda because. Chunki nima uchun xohlaysiz? Bu yoqda sababini yozardingiz, tamam? Tushunarli bo'ldi. Tushunarli deyman. Shuni tushunmagan bo'lsangiz qo'rish degan. Nega mendan vaqtliroq so'ramaysiz? Dars paytiga kelib qilmadim demasdan. Telegramdan so'rasangiz ham men javob yozaman-ku. Ular joyda bo'lmasangiz. Savol. Uyg'aysan taqashtirib o'lganni ketidan tepganga o'xshadi. Bugun qilganingizdan keyin so'rashga vaqt qatta. Shumrazal ko'ziga qisam bo'ldi deb Aliga o'xshagan janoblar 7 da ketib 9 gacha dars qilib ulgursam bo'ldi deb mendan sandan o'tguncha egasiga borguncha deb inasini uch qo'rg'ondan ko'rsatib kesa bo'ldi. To'g'rimi Ali? Necha paytgacha dars qilmadingiz? Siz bor bahona qilmang. Kechasi nima qilasiz? Uxlamang. Dars qiling. Dars qiling. Uxlamang. Sizga ingliz tili kerakmi? Agar vaqt ajrata olmayotgan bo'lsangiz, men sizni majburlamayman o'rganing deb. Unda boru dars qilingda. Qimossiz. Xo'ja ko'rsinga qo'yasiz. Nega unda 100% qoniqarli darajada qimossiz? Ko'ramiz. O'tgan safar ham shunaqa deb ba'zi birovlar va'da bergandi. Mayli. Davom etamiz. Lekin o'sha odam meni ismi Alimi dedi, bo'ylayman. Hop. Bugungi mavzuyimiz subjects and object, ya'ni gapning egasi
ve bunu amjekti nima desam bo'ladi. O'sha gapni asosiy qismi deb tarjima qilsak bo'ladi. Gapning obyekti. Xo'p. Birinchi e gapga qaraylik. Birds fly. Nima deyapti bu gapimizda? Qushlar uchadi. Qushlar uchadi. Ya'ni bizda subject bu birds. Ya'ni gapning egasi bo'yotgan so'z bizda birds. A gapning kesimi bo'yotgan so'z bizda fly. Ya'ni verb. Fe'l bo'yotdi bu yerda. Qushlar uchadi. Ya'ni bu yerda bu gapning kesimi bo'lib qoldi. Endi B gapga qaraymiz. John is holding a pen. Nima deyapti albatta? Hop, John ruchkani ushlab turibdi. John ruchkani ushlab turibdi ekan. Hop, bu yerda endi ula negadir zaryadka qolmadi. Bo'ldi. Hop. Birinchi John bizda subject bo'ldi. Undan keyin is holding verb bo'ldi va gapning obyekti nima bo'ldi? A pen bo'ldi. Hop, endi biz bu yoqda o'ng tarafga qaraylik. A noun. Yo'q, bu yoqda mana object yo'q edi. Object bo'lsa o'zi yozib qo'yar. Gapimizda subject bor. Va verb bor xolos. Xo'p, endi qaraylik. A noun is used as subject of sentences. Xo'p, noun, ya'ni ot so'z turkumi bizda subject sifatida ishlatiladi. Gapda, gapning egasi sifatida ishlatiladi deyapti. Va yana a noun is used as object of verb. Endi verbning obyekti sifatida ishlatiladi. Aynan o'sha object shakli o'sha verbga qaysidir ma'noda bog'liq bo'ladi. Negaki mana qarangda, qaranglar. John is holding deydigan bo'lsak, John ushlab turibdi deb gapimizni yakunlay olmaymiz. Biz aynan John nimani ushlab turganini tasvirlashimiz kerak. O'shanda gapimiz yakunlanadi. Mana bu o'z-o'zidan object bizda verbga bog'lanadi. Ya'ni ruchkani ushlab turibdi deb bir-birini o'zaro bog'liq holda ifodalardik. Xo'p, endi shu holda bizda subject, verb, object qatnashadi va verbimiz objectga o'z-o'zidan bog'liq bo'lmoqda. Endi yana qaraymiz. In a b. Ya'ni b gapda aytdi, a gapda aytdiki, birds is a noun, ya'ni qushlar bu otdir. It is used as subject of sentences. Ya'ni bu so'z, aynan birds degan so'z gapimizda ega vazifasini bajarib kelyapti. Undan keyin gap tahlil qiladigan bo'lsak, pen. Pen bizda ot bizda bu, lekin bu ot so'z turkumi bizda gapning egasi shaklida kelmasdan uning oldidan a artiklni olib gapimizda obyekt vazifasini bajaryapti va verbdan keyin qo'yildi. Ya'ni bitta ham aytdiki, verbning obyekti sifatida o'zini namoyon qilmoqda. Endi keyingi o'tadigan narsamiz. Xo'p, endi bizga yana ham chuqurroq maydalashamiz. Gapimizni subject, verb,
preposition va object of prepositionlarga bo'lamiz. Hop, bu yoqda nima bo'ldi? Gapning egasi, fe'l va preposition joylar nomlar, joy nomlari oldidan keladigan da, ichida, ustida, tashqarisida degan prepositionlarni qo'llaymiz va undan tashqari object of preposition, ya'ni mana mana bu prepositionning obyekti. Aynan shu preposition nimaga qo'yilganligini ifodalab kelinadigan obyektni biz ifodalashimiz kerak. Xo'p, bu yerda endi o'zi mavzu jihatdan biz nimani o'zi o'rganyapmiz, nima o'rganyaptik 6-chapterdan. Shu narsaga savol, shu savolga javob berish kerakda hozir 6-chapter. Biz bu yerda o'rganayotgan narsamiz noun so'z turkumining gapda qanday shakllarda kelishini o'rganyaptik. Birinchisi ham noun edi. Bu yerda subject shaklida keldi. Ikkinchi gapimizda ham pen noun edi. Lekin bu yerda fe'lga qo'shilgan holda aynan o'sha fe'lning nimani ifodalayotganini yordamlash sifatida object bo'lib keldi. Uchinchi gapimizda birds noun bo'ldi. Bu gapimizning egasi, to'g'ri. Lekin bizda yana bitta noun bor. U noun sky, ya'ni osmon. So'z shakli bizda aynan in so'ziga nisbatan qo'yilgan prepositionni nima uchun qo'yilganligini ifodalab kelmoqda. Xo'p, endi keyin gap ko'tadigan bo'lsak, John is holding a pen in his hand. Kim qo'shildi? Davom etamiz. Mana bu yoqda gapimizda bitta emas, ikkita emas, uchta noun qatnashdi. Lekin uchta noun gapimizda uch xil vazifa bajarmoqda. Birinchi nounimiz gapda subject, ega vazifasini bajarsa, ikkinchi gapimizda noun obyekt, ya'ni aynan verbning nima vazifa bajarayotgan ifodalab kelayotgan obyekt sifatida keldi. A uchinchi nounimiz aynan joy nomini ifodalab inga nisbatan ishlatilindi. Tushunarlimi? Tushunarli. Hop, endi o'ng tomonda berib qo'yilgan misollarga qaraymiz. A noun is also used as the object of a preposition, ya'ni prepositionlarning oldidan ham prepositionlarning obyekt sifatida kela oladi demoqchi. Xo'p, in C, ya'ni C gapda in is a preposition. The noun sky with the article the in front is the object of the preposition. Some common preposition about, across, at, between, by, for, from, in, of, with. Degan prepositionlarimiz gaplarimizda har doim obyekt oldidan kelinishini berib qo'yibdi mana bu joyda. Abdulvaris, siz ham tushunasizmi mavzularga? Tushunmayotgan bo'lsangiz bemalol savol beravering. Ha, tushunibman aka. Eshitilibmi? Ha. O'zi present simple bilan present continuous'ni o'rganib chiqdingizmi? Ha, o'rgandim. Hozir bir haftacha men dars qilganim yo'qda, uyga borib kelgandim, o'shini qolib ketdi o'sha payt. Bir hafta oldin qildim. Xo'p. Sizda bormi sal bo'lsa ham present simple bilan present continuous? Masalan, present simple shu takrorlanuvchi tabiat hodisalari, keyin odatiy hollarda takrorlanuvchi ko'proq ishlatiladi. Misol uchun I like to football. Men futbol yoqtiraman, masalan. I like to football.
Yenem misal. I like tam başka sözleyen var mı misal için? Men her gün işe boraman dedik ama sen ne diyemiz? I go to work every day. Every day, doğru, hop. Şimdi present continuous demeyik ya. Present continuous, şu aynı vaxtta kılıyorken iş hareketlerimizde, keyin, sen şu, mesela az İngiliz ile öğrenip sar iki günde ya ki, üç günde bir uşalarım present continuous'da aitletti. Misal için? Aynen kılıyorken vaziyette yaplarımızda mesela hazır vaxtta, I am learning English bo'ladi. Men ingliz tilini o'rganayapman. Hop, yana. Men televizor ko'ryapman. I am watching TV. Televizor ko'ryapman. I am watching TV. Hop, endi ayga shundan qolarlar ekan. Kiy bo'lganda nima bo'lardi? Kiy bo'lganda? Ha, ya'ni u televizor ko'ryapti, bo'lganda nima bo'lardi? Is bo'ladi, his. Is qo'shiladi. His watching TV. Is watching TV. Ko'plik bo'lganda. Ko'plik bo'lganda esa are qo'shiladi, simple'da uni is qo'shiladi, he, he she itga. E itga. İtke koçlar mı yok mu? Kimden özü geçtiğinin altı? Diyar sizden mi? Yok Murazara kim inanmaz. Hop mayla devam etmemiz karim. Abdülvar sizge belirleden savalım. Hazır doğduğun ismine çık kaldı. Hop present kendimizi he is bobdi. Endi o'sha hozir siz aytdingiz-ku, u hozir televizor ko'ryapti dedingiz. Endi shuni u har kuni televizor ko'radi deb qiz bolaga aytganimizda qanaqa bo'lardi? Watches bo'ladi-da, he watches. Qiz bolaga. Ha, qiz bolaga she watches TV every day. Every day. Hop, to'g'ri. Hop, endi principal va present continuous tushunibsiz. Xo'p, men bu o'tayotgan mavzularni sizga tushunarli bo'ldimi? Biz bular sal yaxshiroq o'zim takrorlab chiqsam mencha yaxshi tushunaman. Alisichi, men bu birinchi onlayn dars o'tishni boshladik-ku. O'shalar darslarni tashlab bering bularga. Men hali bu 3-chi dars. Bundan oldin 2 dars bor-ku. O'sha aynan yo'q, birinchisini tashlab bering. Tashavoring shoh kurpaga tashadi darsni. Mam dars tugagandan keyin tashavorsiz. Xo'p, bu mavzu tushunarli bo'ldimi sizlarga? Bu yerda hozir bizga noun'ni aynan gapimizda qanday ish vazifada kelishini tushunishni o'rganyapdik hozir. Endi bu sizlarga ingliz tilida unchalik ham kerak bo'lmaydi deb o'ylayman, chunki men o'zim unaqa ko'p ishlatmaganman. Lekin buni bilib olishingiz muhim, negaki ertaga sizlar gap tutsanglar, aynan o'sha so'zni nima vazifa bajarishi, ya'ni gap-gapingizlar xato ustiga xato qurilib ketadi. Tushundingizmi? Hop. Let's check the words that are nouns. Ya'ni noun bo'lgan so'zlarni belgilab chiqishimiz kerak ekan. Birinchisi it noun mi yoki yo'qmi? It yemoq. Yemoq xo'sh. Noun ot. Bu bizda nima? Verb emasmi Murozal aka? Bu verb. 2 noun. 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 Noun.
Yani kimden çıktı şimdiki? İltimas uçur. Uçur, uçurup koyu ile. İki merte koşulup oldu. Hoşçakalın. Ali. Hop, böyle. Karela, King is beautiful. Beautiful bizde ne? Sıfat. Yani? Adjektif. Ano, Esam Boyev degen adam kaytta. Mayli. Tur. Kibor. Aşında am ot bop kimiydi hiç kaçan xef. Niye doğru kimiydi? Her daim filge doğru keladi. Xef diyene bor bulmak. Bu ot emas. Bu fel. Tümoliler. Nega fel ekirmeydi? Fel ekiradi o'zbek tilida. Nima ekiradi? Ha? Voy, qanaqasiga borga nisbatan qanaqa savolni berasiz? Xo'p. Masalan, menda bor deydigan, ya'ni borligini ifodalayapti, o'sha narsani bor bo'lmoq. Bor bo'lmoq fe'li bu. Nima bo'lmoq? Bor bo'lmoq. Nima qilmoq? Yemoq. Xuddi o'shanga o'xshab, bu ham bor bo'lmoq fe'li. Tushundingizmi? King's eyes. Eyes so'zi. Noun. Shakli. English. Noun. King's sink. Verb. Noun. Buni verb shakli ham bor. Noun shakli ham bor. O'y, hayol, o'ylash, mathematics, ot, ya'ni now, kengisi, flowers, ot, juice, ot, sharbat, to'g'ri, 11, ot, ot, wonderful. Ajoyib. Xavfli, dangerous. Danger. Dangerous, xavfli degani. Horror. Horror bor. Isladim. Kengisi. Tushungan bo'lsangiz, bundoq qilib qo'yasizmi? Bu nima bildiradi? Bundoq degan belgini bildiradi bu. Tushundinglar? Qayerga yozdim? Ha? Nima tushundingiz? Tushundik deyman. Şimdiler. Hop, şimdi adjektif plus noun. Yani otnin sıfatke koşulup gelişini otamız. Hop, otnin sıfatke koşulup gelişi bizde ot sıfatını bildiradi. Yani o şu otnin sıfatlab keladi. Otga sıfatni qo'ysak, I don't like cold weather. Men yomon ko'raman sovuq havoni, ob-havoni.
Men sovuq ob-havoni yomon ko'raman. Ya'ni bu yoqda mana adjektiv bilan noun bir-biriga qo'shiladi. Kings Alex is a happy child. Alex quvnoq, child bizda bola. Ya'ni noun plus adjective, adjective plus noun mod, ya'ni bu sifat. Bu esa noun. Ya'ni bu yoqda o'sha noun qanday, o'sha aynan otning qandayligini ifodalab kelyapti. Happy so'zi. Ya'ni Alex quvnoq bola. Kingsi the hungry boys has a fresh apple. Qorni ochgan bolalarda bolada yangi olma bor. Ya'ni bu yoqda ham qorni ochgan bolani ifodalayapti birinchi gapimizda. Kingsda bor fresh, fresh bizga yangi, sveji degan ma'no beradi. Apple olma. Qorni ochgan bolada yangi olma bor deb ifodalayapti. Xo'p, kingsi. Shu bu tarafga, o'ng tarafga qaraylikda. An adjective describes a noun. In grammar, we say that adjectives modify nouns. The word modify means change a little. Adjectives give a little different meaning to noun. Yani bizda adjective, yani sifat otlarni ifodalaydi. Grammatikada biz buni sifatlarni modify qilish, ya'ni ma'nosini o'zgartirish, ozroq miqdorda ma'nosini o'zgartirish deb tarjima qilsak bo'lar ekan. Xo'p, endi adjective bizga ozgincha miqdorda ma'noning o'zgarishini beradi. Weather desak ham bo'ladi, cold weather desak ham bo'ladi. Xo'p, bu yerda nima bo'ldi? O'sha ob-havoning sovuqligini ifodalab kelyapti. Ma'no ozgincha o'zgaradi. Weather deganimizda biz mana masalan men sovuq havoni yoqtirmayman dedi. I don't like cold weather deb aytdi birinchi gapda. Xo'p, endi bu yoqda o'sha ob-havoni sovuqligini yoki bo'lmasam hot desak issiqligini ifodalab keladi. Ya'ni otimizning sifatini bildirib kelyapti bu yoqda. Hop, endi keyingisi D gapga qaraylik. The weather is cold. Ob-havo sovuq deb beradi. Endi aynan bu tarafda cold'dan keyin yana ot kelmadi. To'g'ridan to'g'ri weather qanaqaligi ifodalab ketyapti. Hop, an adjective can also follow be. The adjective describes. Hop, eshitilyaptimi? Hop, eshitilayotgan bo'lsa davom etamiz. Hozir ozroq uzilish bo'lib qoldi. Hop, mana bu yoqda aytayotdiki, o'sha adjective to be bilan ham keladi deyapti. Ya'ni noun keladi, nounni to be orqali undan keyin adjective keladi. O'sha nounni qandayligini ifodalab kelganda biz adjective ishlatamiz. The weather is cold, ya'ni ob-havo sovuq deb ifodalanadi. Bular ko'rinish jihatdan sizlarga qiyin deb qiyin bo'lib tuyulishi mumkin, lekin sizlar hozir mashq bajarganingizdan keyin bu narsalarning oddiyligini tushunib olasizlar. Xo'p, yana pastda mana berib qo'ygan narsalari so'zlari
anonimler, yani karama karşı manolu sözlerini berip koygan. Beautiful, ugly, big, little, big, small, boring, interesting, cheap, expensive, clean, dirty. Xuddi o'shanga o'xshab karama karşı manolularni berib qo'ygan. Buni sizlar yozlaysizlar. Xo'p, yozlaysizlar. Undan keyingisi bu yoqda yana qo'shimcha so'zlarni berib qo'ygan. Bularni o'zingizlar tarjima qilasizlar. Bular lekin anonimlar berilmagan. Bularni o'zingizlar yozlab tarjima qilib chiqasizlar. Lekin keyingi mashq. Tur sizlarga uyga. Qarama qarshisi bor. Qarama qarshisini o'zingizlar topasizlar. Avval buni tarjima qilib chiqinglar. Keyin mana masalan bright. Bright so'zining qarama qarshisini ma'noli bright bizda nima? Yorug'. To'g'rimi? Bunga biz dark desak bo'ladi. Dark. Xo'p, endi mana bu 4-chi mashq tushuntiray. Qaranglar. Birinchi example berib qo'yibdi. Jim debdi. Has an expensive bicycle. Bu yerda biz gaplari so'z turkumiga bo'lib chiqishimiz kerak. Jim bizda noun bo'ldi. Expensive bizda nima? Qimmat, ya'ni adjective bo'ldi. Undan keyingisi bicycle bizda ot bo'ldi. To'g'rimi? Tushundinglarmi shu narsaga hozir bo'lgan narsaga shu yerda. Xo'p, tushungan bo'lsanglar mana shu joy o'xshab qolgan mashqlarni ham qilib kelasizlar. Mana my sister nima bizda? Mening opam. Noun. Beautiful. Noun. Object. Subject. Adjective. Adjective. Qanaqa subject? Subject emas bu. Adjective. Mana sifat. House bizda? Noun. House bizda noun. Noun bo'ldi. Xuddi shunaqa turkumlarga ajratib kelasizlar, tamom. Hozir bu yerda sizlarni asosiy qiladigan ishingiz bilmagan so'zlarni yodlash va o'tilgan mavzuni takrorlash. Oddiy narsalar bo'lmaydi. Hop. Mana sizlarga 6-chi mashq. Oltinchi mashqni nima qilasizlar? Qaranglar, birinchi misol berib qo'yibdi. Bob and his wife like coffee with their breakfast dot. Bob bilan uning xotini yoqtiradi kofeyi o'zlarining nonushta paytlarida dot. Endi Bob bizda noun bo'ldi. Bu nounligini bildik. Xo'p, endi noun bo'lgandan keyin bu gapda qanaqa vazifa bajaradi? Gapning egasi bo'lib yotdi. Undan keyin kelgan so'z, ya'ni wife so'zi. Wife so'zi ham bizda bob bilan qo'shilib ikkitasi zeyr degan so'zga teng bo'lgani uchun biz gapda ikkita egani olishimiz mumkin degan ma'noni beradi. Xo'p, endi kofe. Kofe so'zi bizda nima bo'ldi? Bu noun. Nounligini bildik. Endi boya bizda tepada o'tdikki, verbga bog'langan holda keladigan otlarimiz bor dedik. Aynan o'sha bu yerda o'sha vazifa bajaradi. Like coffee, ya'ni kofeni yoqtiradi dot. Object of the verb, ya'ni verbning obyekti bo'lib qoladi like verbini. King's breakfast. Breakfast bizda, bu ham bizda noun. Nonushta object of the preposition dot. Ya'ni bizda object bizda preposition nima bo'ldi? With bo'ldi. Hop.
Mən şu with sözünün obyekti bizde breakfast bot. Bu düşünün akım bilenim. Gel əslə. Zeydi koymayın. King and my brothers. They were. Kings. Biz bunu bilmiyor mu? Bil. Ah. Şöyle geçe düşündüğüyle ama. He var. Geçen başta ne yaptı vazifeler? Ha? He var. Başta. Birden başlandı, üçte mavzu ettik de hazır. Bilgilep gittim ki. He. Bak bir tık yakın geldi gözüm. Çünkü bu şeyle bugün şu yedi. Şimdi derse yeni mavzu başlayımız. Yani uca geplerde şahslarının obyekt bulup gelişini otamız. Ha, bugün mazur şu idi. Savol bo'lsa Telegram'da kutib qolaman. Menga aynan dars o'tiladigan paytda tushunmadim, qila olmadim degan bahonalar o'tmaydi. Keyingi darsga hamma 100% hamma dars qilib kelsin. Tanishlar yozib oling Telegram'dan. Qo'ydi. Nechi yozib? Qo'ydi. Yozib yuboraman. Menda bitta savol bor edi. Ha, bering. Ders kaç paytlar bo'libdi aynan? Ders mana mash bugun nima? Payshanbami? Juft kunlari soat 9:00 da ders bor. O'rtada menda hozirroq mashqlar qolib ketgan ekan, o'shan ikkinchi darsni yetkazib olaman. Ha, o'shalarni YouTube'da ko'rib yetkazib oling. Xo'p. Mayli, sog' bo'linglar, charchamanglar. Rahmat. Ders kechir. Tugadi. Darslarni qilinglar. Men hozir yozib olaman. Ay, bu. Ey